Amerika davlatidan keltirilgan zot bo'lib, hozirda narxlari bir donasi $70-80 turadi. Oilasi $300. Hozir bu bizni oddiy tovarlarimiz, sizlarga hozir ham qimmat, ham noyob tovarlarimni ko'rsataman. Shu to'g'ri boqdi. Shuni orqasidan mana Xudoga shukr, mana biz shunchalik yurimiz, bizga topishtirib kelib, bizni boqotdi. Ammo hamma mehnat qiladi. Xudoga o'ylanib qildik, mashinani oldik, shuni umriga olib keldilar. O'tgan yili shu to'g'ri orqasidan. Kechasini kechasi demaydi, kunduzini kunduzi demaydi. Havo o'tira olaman. Misol Anjon, Toshkent, Samarqand, Buxoro, Farg'onaga ko'proq boradi. Ashi yo'llari bilan olib. Assalomu alaykum, televizor joyida. Qiziqishimiz ashi bozordan qiziqilgan oddiy xashak tovoqlarga qiziqqanmiz. Keyin yaxshilarga qiziqib boqishni boshladik. $200 bitta xoroz, bitta makin olganman shu boshda. Birinchi olganim 2017-yilmi shunaqa edi. Unda jo'ja edi. Hozir zotlarim ham bor. Biz O'zbekistondan emas, faqat chet eldan olib keltiramiz, Yevropadan. Brahma, Kolumbiyski Brahma, Palvi. Endi bu xorozimizning narxi yo'q, endi ko'cha narxi bo'lsa bir $500 atrofida. Cho'qiyman. Cho'qiyman dedi. Bu Brahma zotlari asosan Yevropada boqiladi. Yevropada taxminiy narxi $100 примерно. Bizda oshib ketishini, bizda qimmatligini sababi bizda talab ko'paygandan keyin narxlar qimmatlashadi. Narxlar shuning uchun qimmat. Endi bu Brahma zotlari oddiy tovalardan farqi shu ham chiroyi, ham patlari ko'pligi, talabdan ko'pligi shunaqa. Oddiy tovalardan farqi bu ham chiroyida.